tugatib, ikkinchi kursga davolangani keldim. Mana hassassiz yuryapman. Allohga shukr. Mana o'zim yaxshi, o'zim his qilyapman. Rahmat hammalarga. Aytganinglar kelsin, rahmat. Tinch bo'linglar, boringlarga shukr. Men Andijon shahardan keldim davolangani. Nishonim Zulxumorxon bo'laman. 5-oy 28-chi sanasida ancha holatim og'ir edi. Kalaskada kelganman. Kelib shu doktorlarga uchrashganman. Hammasi xushmuomalalik bilan meni kutib oldi. Kelib davolanishni boshladim. Ma'murjon doktor qabul qildi. Bularni maslahati bilan 10 kun davolandim. Allohga shukr, özüm eplamazdım. Yatışken juda ham qiyin edi. Hatta ki ayağımı karavatga ko'tarib qo'yishardi. 10 kun davolandim. Hamma aytgan dori-darmonlarni oldim. Lecheniyani juda chiroyli holatda qilishdi. Allohga shukr, plazmalar jo'natdi. Shular tufayli mana ancha 90%ga o'zgardim. Har oyda kelib bularni maslahatini olaman. Kelib dori-darmonlarni yozdirib, rejimni buzmay shu kungacha kelyapman. Yana shu oyda mana 5-chi chisla kuni keldim. Yana davolanyapman, Allohga shukr. Yurishlarim yaxshi, hech kim menga yordam bermayapti. O'zim yaxshi yurishga harakat qilib yuryapman. Bulardan oilam nomidan, o'zimning nomimdan hammasiga minnatdorchiligimni bildiraman. Kattadan katta rahmat. Ma'murjonga, Ibrohimjonga rahmat. Menga o'xshab oriyatgan bemorlarga vaqtni o'tkizmasdan kelib davolanib, shifo topib ketishini so'rayman. Hammalarga rahmat. Tinch bo'linglar. Assalomu alaykum. Men o'sha doktor Family klinikasiga davolangan keldim. Bahodir aka Sanjar kutib oldi. Grija reumatizm bilan yurolmay kelganman. Hozir bemalol yuraman. Boshqa joyda davolandim. Yurolmasdan kelib, hozir bemalol yuraman. Hatto uyimdagilar ham yurganimga rosa xursand. Sizlarga rahmat, mana shu yerga kelinglar. Bahodir aka Sanjarovga rosa ham katta rahmat. Rozi bo'lsinlar menga qaraganiga. Rosa xursand bo'ldim. Men umuman bosolmay kelganman. Boshqa joylarga pullaringni sarflamasdan shu yerga kelinglar. Sheriklarim ham yurib ketdi. Aravachada xastada kelganlar ham yuryapti. Ishonib kelinglar. Men Surxondaryo rayonidan, Qumqo'rg'on tumanidan bo'laman. Kasalligim mana ko'k sartaroz uchun nima YouTube'ga kirib mana Namangan shahrida mana nima doktor familiyani izlab chiqdim. Operatsiyaga shoshilmanglar. Operatsiya 1-chi, 2-chi, 3-chi daraja. Operatsiya davolanamiz degan mana o'qidim. Shuning uchun men 3-chi sinovga keldim shu yerga. 10 metr, 15 metr yursam o'tirib qolar edim. Yura olmay qolar edim. Bera kelganimga mana 7 kun bo'ldi, Xudoga shukr. Oyoqlarimni ko'tarayapman. Mana plazma oldim, mana bugun yana 2-chi plazmani olaman, Xudoga shukr. Oyog'imga og'rig'i yo'q. Mana bemalol tong otguncha yotaman, yuraman, ko'lib. Mana shuna qilib yuraman, lekin shifo topdim. Ko'k sartarozlarga mana shu yerga tavsiya qilaman kelishga. Operatsiyaga shoshilmasin. Xudoga shukr, mana yur desangiz, mana yuraman. Ya og'riq yo'q, mana og'riq yo'q obshi. Mana Xudoga shukr. Mana. Mana. Men og'riq yo'q oldim, bunda bir xil vaqt bunda bo'lib qolar edim, hozir yo'q. Mana. Yuryapman Xudoga shukr. Men ancha foyda ko'rdim. Endi bugun 2-chi plazmani olaman nasib bo'lsa. Internet orqali izlasin, topsin. Men shunday joylarga kelsin, davolasin. Men menga lekin operatsiya dedi. Menga shunday bordim, operatsiya dedi. Operatsiya shu ki men ham yo'q operatsiyaga bormayman, men birinchi izlayman. Lekin men Namangan shahridan doktor familiyani izlab mana shu yerga keldim. Xudoga shukr, mana shifo. Yana kelaman 2 oydan keyin. To'g'ri-da. Yaxshi bo'lganimcha kelaman, nasib bo'lsa. Sizlarga